Toshkentdan to'g'ridan to'g'ri Kazan yo'nalishi bo'yicha avtobus reyslarimiz qatnovi haftaning har seshanba hamda juma kunlari soat 18:00 da o'z faoliyatini amalga oshirib kelmoqda. Hozir ham ko'rishingiz mumkin. Avtobusda yo'lovchilarimiz joylashib olishgan, посадка jarayonlari boshlangan. Endi esa yaqinroq keling, yo'lovchilar bilan qisqacha suhbat jarayonini. Assalomu alaykum. Qayerga ketyapsiz? Qayerga ketyapsiz? Orenburg. Orenburgga bilet narximizni qanchadan xarid qildingiz? 700 ming. Sizga qulay keldimi? Qulay. Oldin ham avtobuslarımizdan foydalanganmisiz? A, birinchi martami? A, birinchi marta ekan Bonus avtobusdan berasizmi? foydalanishlari. Xudo xohlasa, bonuslarimiz ham bo'ladi yaqinda, tez Birinchi orada. marta, birinchi. Ha, tushunarli. Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Endi tavsiya qilamiz narx bo'yicha. Hali o'tirib ko'rmadik, tavsiya qilamiz. Eng asosiysi, hozir bizni yo'nalishda ketyapsiz. Kimdandir so'radingizmi yoki qanday topib keldingiz? Saytdan oldim. O, saytdan olgan ekanlar. Aha, saytdan ko'rib kelyapsiz, to'g'rimi? Telefon qilib so'radim, keyin bilet oldik, ketdik. Aha, rahmat sizga. Rahmat, yaxshi bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum Siz qayerga assalom. ketyapsiz? Perimga. Perimga bilet narximiz qanchadan xarid qildingiz? 615 mingga oldim. 615. Juda cho'ntakbop narxlar, O, rahmat. arzon. Sizchi, siz ham oldin avtobusdan foydalanganmisiz yoki sizniki ham birinchi marta? Yo'q, men ham birinchi marta kelib turibman umrimda bu yerga. Ha, tushunarli, birinchi marta. Unda qarang, bizada chegaralarda ham muammo bo'lmaydi, aytib o'tib ketaman. Xudo xohlasa, Bemalol agar ketasiz. sog' salomat yetib borsak, hammasini chetga chaqiramiz, tavsiya qilamiz yurtdoshlarni. Hozir Toshkentdan to'g'ridan to'g'ri Perimga ketasiz, Perimdan qaytib kelsangiz ham bo'ladi Ha, Toshkentga. kelishda, Reyslarimiz bor. kelishda Xudo xohlasa Ishonchli. nasib qilsa kuzda Rahmat, kelamiz. boshqalarga ham tavsiya Hop, qilasiz. hop, hammasiga tavsiya qilamiz. Rahmat, kattakon, yaxshi yetib oling. Hop, rahmat sizga. Qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatishda davom eting. Yo'lovchilarimizning kayfiyatlari a'lo darajada, yangiliklarimiz hali oldinda. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.